Bizning Oqto'l nahiyada bu mandaq bir kiyim-kechak do'konining borligini biz bilmay yuribdik. 99% xonim qizlar cho'qim qo'shilib qolsa, ma qurbonlik faoliyatidan. Mana qo'limdagi mushta Ivannoning kiyimlari butunlay yerim bor. O'zingiz bilasiz mush kiyimlarninki qandaroq chiqadiganligini. Kiyganlar o'zingiz deb beqinglar, lekin burun og'anlar ma qizlarni kelib tastak chang'il umsini. Umsini endi ma yetliq faoliyat nurg'un kiyimlar bor, birdan tushuntirib qo'yay. Mana mushunda salqin chiqadigan shushan kiyimlarimizdan tortib har qanday faqat yerim bordilam ola olasiz. Burun nashpul kiyib boqqan o'zingiz bilsa, anandan keyin mayadagi ozroq bir kiyimlarimiz bor. Bu zat faqat siz bilan bor, boshqa odam yo'q bo'g'dek mandaq bir to'lni 199 qo'ydim, mayada qilib qo'ydik. Mana ma ko'ylaklarni ko'ring. Men kiysam yarashmaydi, bilsizlar buni. Shunga men kiyib bermayman. Kiyib beraymi? Иә, болды. Ya, bir kiyib Иә, болды. Voy, bir kiyib Иә, болды. Kiygan desam kelmaymi? Mana 199 dan yurak besib 99 raqamini yo'llab bersangiz, men shuni qilam qo'sh. Mana man Lafinaning kiyimlarini, mushningni hammasi yerim bor. Qurboniyatlik faoliyat mana misha kelsak, mana mushdan tortib har qanday yerim bor. Mana ko'rgan mana ko'ylaklarni, mana salqin kiydigan bir qizlarimiz bor, cho'ng sifat. Mana men kelgan, mana mush xonim qizlarda ko'rdingizmi ya? Zat shu uzun alqini silib taq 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 maqsad da qarasa ajab yarashibdi degidek ay qizlarning shu o'g'illarning qizlarning ko'z qochiqdamda ne deydi oq tarafini ko'zining ichidagi oq tarafini ele qo'layma nima ko'zingni bir paq ha ko'zingni paqni chiqarma dedi qizlarni mundoq qarg'ada kiyimlar olgan baba oyshini deyolmadingiz ha kiyim sotib turib qizlarning ko'zini paqsini chiqarib ha. Қызларның көзінен пақтысын чықырып. Ha mundaq kiyim. 18 yaştan 80 yaşqa mas keldi hocam. Ya. 18 yaştan 80. O 80 yaş xonim qizlar mana kiyib qo'yib qolsa xushmay yaxshi qizlar to'lishib qolsa dolisi urgan chiqadi buningda. Undan olib qolsa yana bor. Ma do'stim hayron qolgandek kiydim deydiganlar molning hammasi 99 dan mana ma bir jozdi juma 99 dan beryapti. Endi biz shunday kuchayib turyapmiz. Qog'ini o'zingiz ko'rib olsangiz bo'ldi mana. To'g'rimi ya? To'g'ri. Xato qilib qolmadimi? Yo'q, to'g'ri, to'g'ri. Mana aslida kesyaptingizmi? Yo'q, kesatni nusxasi shunda chiqdi. Nusxasida bu kichik. O'roq qiz. Ha, o'roq qizlarga, mendek qizlarga, mendek bolalarga kelmay. Ha, unda olib qolsa, aniki mayoq kishi, mana ko'ringlar. Mayoq kishi yomon bir-biridan sarxil ma ko'ylakni ko'rgan. A men yaxshi tutamatan va chiroyli alomatmi, oshlanmay chiroyli hammasi. Mana mana VIPga to'y qilib olgan kiysanglar bo'lgan nefis bu SPdan, MPdan, CPdanlarga pek tushadigan ekan mana bu. Bu 299 ni berib mana. 299. Faoliyat vaqti mush filmdan chiqib, qurbon hayitgacha anan keyin mishadan tat ishtonlaridan azoq bor aka. U qanday etmas. Faoliyat qilyapmizmi? Unim yerim bor qildi. Unim yerim bor qilyapti. Mana keldik. Unda olib qo'yib qolsa faoliyat qilib film chiqib, faoliyat natijacha Ash qurbon hayitqichi. Qurbon hayitqichi ma kiyimlarni ko'rib tilim qilib olish yotamdi mening va kiyim bek chiroyli kiyim ekan. Lekin men bir turkum oyoqli ekan mana. Ma oyog'imni necha pul qilib beramiz? 159. 159 ma? Burun necha pul sotib qo'yasiz? Burun 350 dan sotgan oyoqlar. Nima erdan oyog'imni sotib bergan? Ma oyog'imni Ha? 350 dan faoliyat qilyapti. 550 dan sotgan oyoqlar. Ma qo'rmaysiz. 350. Men kiysam bo'larmi ya? Yo'q. Qizlarning ya bu. Qizlarning oyog'i. Qanday kiyimlar kiydi buni? Shushan kiyim cho'ng sifat har qanday tushadi. Tushaveramda. Ha. Ay, maxsus tepadiganlar yo'q ekan qiz. Gang xiram kalkurmi chiqdi. Oy, jo. O'g'avaning mishagilab tepadigan bo'lsangiz bo'ldi. Har qanday yetdi, hammani bir tepkilarlar. Unda olib qolsa adresini endi men bir to'liq deb beray. Adresimiz Aqto'naya. Jo'shan Ixonni o'tabla meyfushovchi bilsa. Shunda olganda Beyshan Fidini uzilda. Ash kirish eg'izidan meyfushovchiniki o'ngga egilib mushta kelsangiz mana. Unda olib qolsa Ivan Nog kelinglar. Faoliyat vaqtini yaxshi foydalaninglar.